ümmətlər oca, yəni Allah sizlərdən iman keltirgən və ilim ato etilgən zatlarını baland dərəcə mərtəbələrə qotarın. Mücadələ surəsi 11-ci ayət. Assalamu aleykum bilim donlar. Hər bir insanın hayatı maqsadı bolar. Biz bu yerga yagona va ulkan maqsad mamlakatimizni jahon intellektual maydonida yuqori darajaga chiqarish uchun yig'ildik. Bugun ushbu tadbirga turli yosh, turli mavqedagi, dunyo qarashi va xarakteri har xil bo'lgan talabalar, ishchi, xizmatchi, pensionerlar to'plangan. To'g'ri, biz bir-birimizga o'xshamaymiz. Lekin hammamizni birlashtirgan maqsad bor. Ilm. Biz esa ochayotganimiz ilm deb ataluvchi bir kitobning sahifalarimiz. Hayot bu universitet. Uni samarali va yaxshi natijalar bilan yakunlash juda muhim. Ta'lim olish, imtihon topshirish, olingan bilimlarni qo'llash va munosib baholanish. Qanday baho olishimiz faqat o'zimizga bog'liq. Ko'rib turibmanki, bugun bu zalda eng yuqori bahoga o'zidan yorqin iz qoldirishga intilganlar kelibdi. Bunga ishonchim komil. Insonning xayollari, umid va maqsadlari qanday bo'lsa, undan qoladigan iz ham xuddi shunday bo'ladi. Yashashdan maqsad shunchaki kun o'tkazish emas. Ishonch bilan aytamanki, odam oldiga chinakam maqsad qo'ysa, niyati ezgu bo'lsa, albatta o'ylaganiga erishadi. Siyosiy jarayonda, jamiyatdagi vaziyat, turli sabablarni ko'rsatib, harakatsizlikni oqlashga urinish, bularning hammasi shunchaki bahonadir. Men oramizda qizlar ham borligidan juda ham xursandman. Opa-singillarim, siz bizning faxrimizsiz. Sizda orzu maqsadlarimiz timsolini ko'ryapmiz. Xotin-qizlarimiz qanchalik faol, ilm-fan, madaniyat va tadbirkorlikka, siyosiy jarayonlarga qancha ko'p hissa qo'shadigan bo'lsa, yurtimizda baxtli va hayotidan mamnun ayollar shuncha ko'p bo'ladi. Xonadonda namunali beka, pazanda opa singillarimiz o'zlarini ilm maydonida ham bemalol namoyon qila oladilar. Keyingi paytda Elon Musk tez-tez tilga olinyapti. Ammo men uning onasi May Musk haqida gapirmoqchiman. May 71 yoshida rejasi bor ayol nomli kitobini yozdi. Kitobni o'qiganlar Elon Musk nega aql bovar qilmaydigan maqsadlar bilan yashashini tushunadi. Farzand shakllanishida onaning, oilaviy muhitning ahamiyatini ko'radi. Mening ota-onasi juda ajoyib insonlar bo'lgan ekan. Olim otasi bir umr Pretoriyada yo'qolib ketgan qadimiy shaharni izlagan. Orzusiga yetish uchun oilasi bilan Kanadadan Janubiy Afrikaga yo'l olgan. Shunchaki 5 nafar yosh bolasini olgan u orzusi sari dunyoning narigi chekkasiga qarab yo'lga chiqqan. Odamlar ularni aqldan ozgan deyishgan. Afrikada esa telba amerikaliklar deb laqab ham qo'yishgan. Ammo bu oila gap-so'zlarga parvo qilmay, yillar davomida 60 ga yaqin mamlakatga sayohat qilgan. Pretoriya ustidan parvoz qilayotganda gullayotgan binafsha daraxti, jakarandani ko'rgan Elonning buvasi qanday ajoyib joylar ekan, shu yerda qolamiz dedi. Shunchaki yoqtirdi, qo'ndi va qoldi. Endi o'ylab ko'ring, Elon Musk'ni bilimga qiziqtirgan, go'zallikni sevishga o'rgatgan onaning o'zi qanchalik erkin muhitda shakllangan ekan. Uning hayoti silliq kechmagan.
ko'p qiyinchiliklarni boshidan o'tkazgan. Ammo maqsadi sari intilishdan to'xtamadi. Agar baxtli bo'lishni maqsad qilsak, bizga hech kim to'sinlik qila olmaydi. Insonga taqdim etilgan bebaho ne'mat. Pastga qarab ketamizmi? Yoki gap so'zdan qo'rqib joyimizda qotib turamizmi? Yoki yuqori ko'tarilib boshqalarga yeta olmagan cho'qqilarga intilamizmi? Xullas, ertangi kunimiz o'zimizga bog'liq. Tanlov o'zimizda. Men bu kitobdan ko'p narsa oldim. Nega xotirjam uyda o'tirishga sharoitim bo'lib turib, ertadan kechgacha faoliyatdaman? Chunki 9 yoshli qizimga o'rnak bo'lishni istayman. Uni hayotni mustaqil boshqarishga, mehnatga, to'g'ri tanlov qilishga o'rgatmoqchiman. U hali juda yosh bo'lsa-da, katta zafarlarga erishgan ayollarning biografiyalarini o'zi qiziqib o'qiydi. Va bu men uchun juda muhim. Zakovat klubi erkaklar bilan teng ravishda ayollar uchun ham omad tramplini. Intellektlarni birlashtiruvchi makon. Mamlakatni oldinga yetaklaydigan kuchdir. Zakovat bu bizning uchar gilamimiz, avtomobilimiz, samolyotimiz, raketamizdir. Biz esa imkonsiz narsa yo'qligini biladigan sayyohlarmiz. O'zimiz istagan manzilga parvoz qilib, gullar chaman ochilib yotgan zaminga albatta yetamiz. Sözümün oxirida Mirzo Ulug'bek tomonidan Buxorodagi madrasa eshigiga bitilgan hadisi sharifni keltirmoqchiman. Ilm olishga intilish har bir muslim va muslima uchun farzdir.